Assalomu alaykum, matematika darslari kanalining kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan matematikadan 8-chi darsimizning test yechimlarini ko'rib chiqamiz. Mavzuyimiz cheksiz davr yo'nlik asrlar. Bu testlarning elektron variantini Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalimizda kommentariyalarda yozib qo'yganman. Birinchisi, quyidagi sonlardan qaysi biri 0 butun davrda 2 ga teng? Buni oddiy kasrga aylantiradigan bo'lsak, 2 taqsim 9 ga teng bo'ladi ekan. 2 taqsim 9 degan javob yo'q, shuning uchun 2 ga ko'paytirsak 4 taqsim 18 bo'ladi. Ikkinchisi, quyidagi sonlardan qaysi biri 0 butun davrda 5 ga teng? Buni ham oddiy kasrga aylantirsak 9 dan 5 ga teng. 18 taqsim 10 ga teng. Bu mavzuni tushuntirishini umuman olganda YouTube va Telegram kanalimizga joylab qo'yganmiz. Ya'ni mavzuni o'tib berganman. Video dars qilib. Uchinchisi, endi quyidagi sonlardan qaysi biri 0 butun davrda 7 ga teng? 7 taqsim 9 yoki 2 ga ko'paytirsak 14 taqsim 18. 4-inchisi 5 butun davrda 8 ni oddiy kasrga aylantiring. Bu 5 butun davrda 8. Buni oddiy kasrga aylantiradigan bo'lsak 5 butun davrda ichida, ya'ni qavsda bitta son bor, bitta 9, suratga 8. 5 butun 9 dan 8 ga teng ekan. Da javob. 5-inchisi endi 3 butun 4 davrda 3 ni oddiy kasr ko'rinishida yozing. Bu 3 butun mahraj 90, surat 43 dan ayiramiz 4 ni. Teng. Bu 3 butun 90 dan 39 ga teng ekan. Yoki 3 ga qisqartirsak 3 butun 30 dan 13 ga teng bo'ladi ekan. Ajoyib. 6-chi misol. Davriy kasrda davriy kasr qaysi oddiy kasrga teng debdi. 3 butun 7 davrda 3 teng. Buni oddiy kasrga aylantiradigan bo'lsak 3 butun mahrajimizda 9, suratda 73 dan ayiramiz 7 ni, o'rtadagi sonda yozish kerak. Bu 3 butun 90 dan 66 ga teng ekan. Yoki 6 ga qisqartiradigan bo'lsak 3 butun 15 dan 11 ga teng. Sizga javob. Keyingisi 7-chisi. 8 butun davrda 5 ni oddiy kasrga aylantiring. 8 butun davrda 5 teng. Buni oddiy kasrga aylantiradigan bo'lsak 8 butun 9 dan 5 ga teng. 8-chisi hisoblang. Oddiy kasrga aylantiramiz. 8 taqsim 9, keyingisi 7 taqsim 9. Natija 15 taqsim 9 ekan. 3 ga qisqartirsak 5 taqsim 3. Bu 1 butun 3 dan 2 ga teng bo'ladi. 9-chi misolimiz endi. 0 butun 5 davrida 6 son quyidagilardan qaysi biriga teng? Oddiy kasrga aylantiramiz. Mahraj 90, surat 56 dan ayiramiz 5 ni. Suratimiz 51, mahrajimiz 90. 51 taqsim 90 bo'ladi ekan. Xo'p, endi bu yerda 51 bilan 90 ni 3 ga qisqartiradigan bo'lsak, surat 17, mahraj 30 bo'ladi. Yoki 2 ga ko'paytirsak endi buni, bunda 34 taqsim 60 degan javob chiqadi ekan. Savol. 10-chisi oddiy kasrga aylantiramiz. 5 taqsim 9 plus 1 taqsim 9. Bu 6 taqsim 9 ga teng. 6 taqsim 9 degani 2 taqsim 3 ga teng bo'ladi. 11-chisi hisoblang. Oddiy kasrga aylantiradigan bo'lsak 6 taqsim 9 minus 45 taqsim 99 ko'paytirilgan 33 taqsim 99 teng. Umumiy mahraj bersak 11 tadan 66 minus 45 taqsim 99 ko'paytirilgan, qisqartirsak ikkalasini 1 taqsim 3 qoladi. Teng. Teng. 66 dan 45 deyirsak 21 taqsim 99 ko'paytirilgan 1 taqsim 3. 3 bilan 21 ni qisqartirsak 7 taqsim 99. 7 ni 9 ga bo'lsak 0 butun davrda 0,7 ga teng chiqadi ekan. Sizga javob. 12-chi savol. Oddiy kasrga aylantiring. Bunda ham 0 butun 2 davrda 3.
Mahrajımız bitta 9 bitta 0. Surat 23 dan ayıramız 2. Natijamiz 21 taqsim 90 teng. Yoki 3 ga qisqartiradigan bo'lsak 7 taqsim 30 ga teng ekan. 13-chisi hisoblang. 8 taqsim 9 qo'shilgan 3 taqsim 9. Surat 11, mahraj 9. Yoki 1 butun 9 dan 2 degan javob chiqadi. 14-chisi hisoblang. Oddiy kasrga aylantiramiz. 3 butun 2 butun darda olmuş 2. 3 butun 2 darda olmuş 2. Mahraj 990. Surat 262'den ayıramız 2'ni. Ayrılgan 1 butun. Mahraj 99. Surat 15. Teng. Hop, bütünden bütün ayırsak 2 bütün. Ümmi mahraj bilsek ümmi mahraj 900 90. Bunga 10 bittadan. Özü ümmi mahraj vermesek en bulardı. Kıskatır varsak bulardı bunu da. Hani az koydu de. Surat 260'dan ayıramız 152'de. Hop, 2 bütün 99'dan 26'dan 15 değersek 11. Peki 2 bütün 11'e kıskatırsak 9'dan 1 iken. Yani 2 bütün devirde 1 gelin çıkardı iken cevap. De cevap. 15'incisi. Uşbu sonlar için kuyudaki münasebetlerden kaysa biri uğrundu. Takaslaşımız gereken hamasını adli kesirge eğlendirip olamız. Demek. A teng 0 bütün 5 devirde 3. Adli kesirge eğlendirip bu sek. 53 minus 5 taksım 90. Bu 48 taksim 90 bo'lyapti. Keyingi B sonimiz o'zi 47 taksim 90 bo'lib turibdi. S sonimiz 1 dan ayiramiz. 0 butun 48 davrda 1 ni. 481 dan ayiramiz 48 ni mahrajga yozamiz 900 ni. Xo'p, uy mahraj berib qo'yaylik minovga 900 deb. 900 dan ayiramiz 433 ni. Taqsim 900 ekan. Ayiradigan bo'lsak, suratimiz 467, mahrajimiz 900. Endi, xo'p, virgullar bitta chap kasiradigan bo'lsak, 46 bütün taqsim 90. Xullas, kasrlarni taqqoslashda mana mahraji bir xil bo'lyapti. Mahraji bir xil bo'lsa, surati kattasi katta bo'ladi. Eng kattasi 48, A eng katta, keyingisi B, eng kichigi C ekan. SAB va SBA. C javobi. 16-si bunda ham xuddi shunday. Oddiy kasrga aylantiramiz. A teng 1 ayrilgan. 0 butun 3 davrda 5 ni oddiy kasrga aylantirsak 35 minus 3 taqsim mahraj 90. Xo'p, 1 minus birato'la uy mahraj berib ketadigan bo'lsak yoki mana 90 degan bo'lsak 90 dan ayiramiz 32 ni. 90 dan 32 ni ayiradigan bo'lsak 58 taqsim 90. B'miz kasr holatda turibdi 2 taqsim 3. Sana oddiy kasrga aylantiramiz. 0 butun 6 davrda 5. 65 minus 6 taqsim 90. Ayıradigan bo'lsak 59 taqsim 90 bo'ladi. Mahrajini bir xilga keltiramiz. 30 ga ko'paytirsak 60 taqsim 90. Eng kattasi, surat kattasi katta bo'ladi. Bu yerda 60 va eng katta. Keyin 59-si, eng kichigi A ekan. B SA. Ba cevap. Bir doğru geladi ekan. 17-si. Bunda ham xuddi shu holatda qo'llaymiz. A teng 0 butun 6 davrda 4. 64 minus 6 taqsim 90. 58 taqsim 90. B'miz 59 taqsim 90 bo'lib turibdi. S'miz 1 minus 0 bütün 36 davrda 9. Bunu hesaplaş için. Adi kasır gelendirsek. Bu 0 bütün da 37 geteyim ki. Ayıra diyen bu sek. Hop, neçi buladı bu? 0 bütün 60
3'ga teng bo'lyapti. Endi teng. Buni 10lik asr shaklida yozadigan bo'lsak, 0,62 davrda 9 deb yozadigan bo'lsak, teng. Teng. Mahrajimiz 900. Endi suratimiz 629 dan ayiramiz 62 ni. Teng. 629 62 ni ayiradigan bo'lsak 567 taqsim 900 bo'ladi. Yurguldi bitta sirsak 56,7 taqsim 90. Mahraj bir xil, surati kattasi katta. B eng kattasi. Keyingisi A ekan. Undan keyingisi C ekan. B esa E javob. 18-si. Bunda ham shu holatni qo'llaymiz. Amiz 72 minus 7 taqsim 90. 57 taqsim 90 ga teng. Bamiz. B sonimiz 11 taqsim 15. Umumiy mahraj 6tadan bersak 66 taqsim 90 bo'lyapti. Xo'p, simiz 1 minus 0,2 davrda 8. 28 minus 2 taqsim 90. 90 dan 26 ni ayiradigan bo'lsak 64 taqsim 90. Bunda ham mahraj bir xil, surat kattasi katta bo'ladi. Basa tajriba. Xo'p. 19-si ham xuddi shu holatda. A sonimiz 2,9 dan 4 ga teng. B sonimiz 2,5 dan, ya'ni 5 taqsim 2 dan ayiramiz 1 taqsim 8. Umumiy mahraj 4 beradigan bo'lsak 19 taqsim 8 bo'ladi. Manomiz 2 ra 9 18 22 taqsim 9. Xo'p, endi S sonimiz. S nimani yozib qo'yaylik? S 12 taqsim 5 ga teng. Bu 2,4 da xullas. Bekarani o'ylantirib pisamasin. Nima deydi? Oddiy kasrga. Xo'p, amiz 2,4 bo'lib turgan ma'qul. Davrda bamiz 19 taqsim 8. 19 8 ga bo'ladigan bo'lsak necha bo'ladi? 2,5 dan 0,125 da ayiradigan bo'lsak 2,375. Ko'rinib turibdi, bu yerda xona birliklari bo'yicha taqqoslaydigan bo'lsak eng kattasi A. Undan keyingisi S. Undan keyingisi B bo'ladi ekan. A, B. Mana D javob. Endi 20-si. O'zi hammasi taqqoslash bilan o'tib ketdim, deymi? Xo'p. 20. Xo'p, kamayish tartibida yozing. Bular taqqoslashda endi davrni 2 marta takrorlasak yetadi. 57. 57 shunaqa. Yanimiz 0,5 557 557. Xo'p, lamas 0,555 7 takrorlanadi. Mana birliklar bo'yicha taqqoslasak, bunday qaraydigan bo'lsak, ular teng, bular ham teng. 7 katta, demak 50 eng kattasi ekan. Ikkalasini taqqoslasak 7 katta tepada ham. Bundan keyin L MN degan javob. A javob. 21. Oddiy kasrga aylantiramiz endi. 3 davrda 6. Yoki aylantirmasak ham bo'ladi o'shuni. 3 davrda 6 bo'lib tursin shu. Xo'p, B sonimiz 3,91 ayrilgan 1 taqsim 4. 0,25. Bu 3,66 ga teng ekan. Simiz 4,68 ni 1,3 ga bo'ladigan bo'lsak 46,8 ni 13 ga bo'ladigan bo'lsak, hop, 3tadan 39 ayiramiz 7, 78 ning ichida 6tadan 78, 3,6 ni yozaylik.
Endi bu yerdan eng kattasi A. Undan keyin B, undan keyin C bo'ladi ekan. O'sish eng kichigi C, C B. C javob. 22 da ham. Bir necha marta takrorlaymiz davrni, keyin taqqoslaymiz. Jamimiz teng. 0,22 davrda 23. 23. 23, 23. Yanımız 0,2 davrda 223. 223. 223. Şunu hata yazıyor. Yanımız 0,2 223 olmuş gerekiyor. 223. 223. Yanımız 0,222 davrda 3. Hop. Bu yerda 3 tane 3 marta yazaylıkça takaslayalım endi. Bütünler bir xil. Ondan birler, yüzden birler, minden birler bir xil. 10 minden birler, 100 minden birler. 3 en kattası L. Bundan kengisi bana 3 M eken. En küçüğü N eken. N, ML. Ha cevap. 23. Quyidagi oddiy kasr ko'rinishida berilgan sonlardan qaysilarini chekli o'nlik kasr ko'rinishiga keltirib bo'lmaydi? Ya'ni chekli o'nlik kasr emaslarini topishimiz kerak ekan. Birinchisi 7 taqsim 40. Maxrajni tub ko'paytiruvchiga ajratsak, 2 ning kubi ko'paytirilgan 5. Demak, bu chekli. Ya'ni maxrajida tub ko'paytiruvchiga ajratganda qisqarmas kasrning maxraji faqat 2 faqat 5 va faqat 2 va 5 ning darajasidan tashkil topgan bo'lsa, ular chekli o'nlik kasr bo'lar edi. Keyingisi 3 taqsim 28. Buni tub ko'paytiruvchiga ajratsak, 2 ning kvadrati ko'paytirilgan 7 bor. Bu o'sha keltirib bo'lmaydi. Keyingisi 13 taqsim, ya'ni 7 borda. 13 taqsim 35. Maxrajni tub ko'paytiruvchiga ajratsak, 5 ko'paytirilgan 7. Bunda maxrajda 7 bor. Bu ham cheksiz davriy kasr. Keyingisi 18 taqsim 250. Endi buni qisqartirishimiz kerak 2 ga. Surat 9, maxraj 125. 9 taqsim 5 ning kubi. Bu ham chekli ekan. Bizga keltirib bo'lmaydiganlari ikkinchisi bilan uchinchisi ekan. Bu 1 bilan 4. Bular 1 bilan 4 chekli o'nlik kasrlar. Bajavob. Qolganlarni ham xuddi shunday qilamiz. Bir boshdan ishlaylik, bir boshdan ishlayapti samasini. 7 taqsim 7 taqsim 1-chi 32 2 ning 5-chisi chekli. 2-chisi 11 taqsim 160. Xo'p, 2 ning 5-chisi ko'paytirilgan 5. Bu ham chekli. 3-chisi 5 taqsim 48. 2 ning 4-chisi ko'paytirilgan 3. Bu cheksiz davriy kasr. 4-chisi 5 taqsim 14. 14 tub ko'paytiruvchiga ajratsak 2,2 ko'paytirilgan 7. Bu ham cheksiz. Demak, bo'ladi 3 bilan 4. Yigirma beshinchi savol. Bu yoq xira bo'lib qolibdi. Ha, to'g'ri, endi to'liqlashdi. 25-chi savol. Bunda ham xuddi shunaqa savollar. Maxrajni tub ko'paytiruvchiga ajratib ketaylik birato'la. 35 taqsim 88. 2 ning kubi ko'paytirilgan 11. Bu cheksiz bo'ladi. Ikkinchisi 4 taqsim 125. 5 ning kubi. Bu chekli. Endi uchinchisi 34 taqsim 75. 5 ning kvadrati ko'paytirilgan 3. Bu ham cheksiz davriy kasr. Chunki maxrajda 3 bor. 4-chisi 11 taqsim 80. Maxraj tub ko'paytiruvchiga ajratganimizda 2 ning 4-chisi ko'paytirilgan 5 bo'libdi. Demak, bu ham chekli. Bizga keltirib bo'lmaydiganlari kerak 1 3. 26-savol.
Xuddi shunaqa. Maxrajni tub ko'paytiruvchiga ajratamiz 5 ning 4-chisi. Chekli. Chekli nima ketaylik? Chekli deb yozib. İkincisi 3 taksim 64. Yani 2'nin 6'ncısı. Bu yam çekili. Üçüncüsü 32 taksim 75. Mahrajı tüp köpeyti ucu gajratkanımızda 5'nin kvadrat köpeyti ucu 3. Bu çeksiz davri kasır. Törtüncüsü 11 taksim 375. 5'nin kubu köpeyti ucu 3. Bu yam çeksiz davri kasır. Demek cevabımız 3 ve 4. Size cevabı. 27-si davri 0 yoki 9 dan farqli bo'lgan cheksiz davriy o'nlik kasrlarini ko'rsating. Demak, natural va butun sondan tashqari, chekli o'nlik kasrdan tashqarisi hammasidan davrida 0 yoki 9 dan farqli bo'lgan sonlar bo'ladi. Birinchisida, bu 100 taqsim 33. Bu davriy kasr. Nimiz 247 davrida 123. Davrida 0 yoki 9 yo'q, bo'ladi. Tamam. 0,63 davrida 8. Bu ham bo'ladi. Qumiz 172 ni 99 ga bo'lsak, bu ham davriy kasr bo'ladi. Endi L 17 ni 20 ga bo'ladigan bo'lsak, bu chekli o'nlik kasr. Buni davrida 0 yoki davrida 9 shaklida yozsak bo'ladi, bemalol. Demak, bu davrida 0 yoki 9 dan farqli bo'lgan sonlarni ko'rsating. Bular M, N, P, Q, L. M, N, P, Q ekan. Sizga javob. 48-chi savol. Xuddi shunday bu ham. Mana. 0 yoki 9 dan farqli bo'lganlari, ya'ni butun natural va chekli o'nlik kasrlarni chiqarib tashlaymiz. Qolgani o'sha davrda 0 yoki 9 dan farqli bo'lgan davriy kasrlar bo'ladi. M N P bo'lmaydi. Bu chekli o'nlik kasr. Q bo'ladi. Bu ham chekli o'nlik kasr. Demak M N Q. M N Q. Sizga javob. 29-chi savol. Hisoblang deydi. Xo'p, hisoblaymiz endi buni. 3.99 dan sur'atimiz 73. Ayrilgan. Kasr chizig'i chizamiz. Maxraj 990, sur'atga yozamiz 219 dan ayiramiz 2. Bütundan bütün kasırdan kasırdan yersek bu 3 bütün kasırın mahracını yazmamız ki biz. Mahracı da 3 bütün 990'dan süratte 513 var. 3 bütün 990'dan uyum mahracı versek bunca 10'dan 730. Ayrılgan 217. Mahracımız işte 3 bütün 990'dan 513 bo'ladi. Suratdan xuddi shunday 513. Demak, suratdan mahraj bir xil qisqarib ketadi-da. Bir degan javob bo'ladi ekan. 30-savol hisoblang. Teng. Buna erishda qolishda 1.8 ayrilgan 2 ni 25 ga bo'ladigan bo'lsak, 4 ga ko'paytirsak 8, 0.8 bo'ladi. Ko'paytirilgan 7 taqsim 4. Ayrılgan 0.25 ko'paytirilgan 3 ekan. Qo'shilgan 3 taqsim 9. Oddiy kasrga aylantirsak, teng. Hisoblaymiz. Ayiradigan bo'lsak 1, 7 taqsim 4 ning o'zi qolyapti. Ayrilgan 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, yoki 3 taqsim 4 bo'ladi, xolos. Yulisdan 3 taqsim 9, 1 taqsim 3 ekan. Va buni hisoblaydigan bo'lsak 4 taqsim 4 1 qo'shilgan 1 taqsim 3. Demak, natijamiz 4 taqsim 3 ga teng bo'lyapti. Buni bajar. 31 hisoblang deydi. Xo'p, teng. Aralash kasrni noto'g'ri kasrga aylantirsak 7 taqsim 4 bo'lingan 1.125 1.8 dan 1 ga teng bu. Ayrilgan 1.75 ning 1.4 dan 3 ga teng bo'lingan 6 taqsim 9. Ko'paytirilgan 12 taqsim 7 plus 2 butun mahrajimiz 90 surat 83 dan ayiramiz 8 teng.
Teng hisoblaymiz. 7 taqsim 4. Ko'paytirilgan taraf teskarisini yozsak 8 taqsim 9. Ayrilgan. Bu 7 taqsim 4 ko'paytirilgan 9 taqsim 6. Okey, 3 taqsim 2 ekan. Ko'paytirilgan 12 taqsim 7. Plus 2 butun 90'dan suratimiz 83'ten 8 dersek 75. 7 taksim 4'ni qavsdan tashqariga chiqarsak qavs ichida qolyapti. Uy mahraj berishimiz kerak ikkalasiga 9 bilan 4. Bunga 4 ta, bunga 9 ta. Mahraj 36. 8 kere 4 32. Ayrilgan 9 kere 7 63. Ko'paytirilgan 12 taksim adashdik bu yerda biz hozir. 7 taqsim 4 qolsin tashqariga chiqarganimizdan keyin mahrajda 9 bilan 2 qoladi. Mahraj 18 bo'ladi. Bunga 2tadan, bunga 9tadan bo'lamiz. 16 ayrilgan 27 bo'ladi suratda. Ko'paytirilgan 12 taqsim 7. Plus 2 butun 90 bilan 75'ni 15'ga qisqartirsak mahrajda 6, suratda 5. Yoki suratda 5 to'g'ri. Teng. Hisoblaymiz. 7 la qisqardi. Bu bilan buni qisqartirsak 3. 3 bilan 18'ni qisqartiradigan bo'lsak 6. Suratimiz minus 11, mahrajimiz 6. Qo'shilgan 17 taqsim 6. 17'den 11'de ayırsak 1, 6 taksım 6 bo'lyapti. Natijamiz 1'ga teng chiqadi ekan. Mana D javob. 32-si hisoblang. Teng. Va bu yerda noto'g'ri kasrga aylantiradigan bo'lsak bunu 19 taksım 3 ko'paytirilgan 5 taksım 9 plus oddiy kasrga aylantirsak 4 taksım 9 bo'luvni ko'paytirib aylantirsak 19 taksım 3 ko'paytirilgan. Noto'g'ri kasrga aylantiramiz. 4 ga 19'ni ko'paytiradigan bo'lsak 76, 76 ga 5 qo'shsak 81 taksim 19. Endi umumiy ko'paytiruvchi deb bu yerdan 19 taksim 3'ni qavsdan tashqariga chiqarsak qavs ichida 5 taksim 9 plus 4 taksim 9 qoladi. Ko'paytirilgan 81 taksim 19. Bu yerda qisqaradi 19'lar. Xo'p, 81 bilan 3 ham qisqaradi. Bu yerda 27 qoladi. Qavs ichi 1 ga teng. Natijamiz 27 ni o'ziga keladi. Sizga javob. 33-si hisoblaymiz. Oddiy kasrga aylantiramiz. 0,8 davrda 3. Xo'p, surat 83, ayrilgan 8, mahrajimiz 90. Minus. Surat 46 minus 4, mahrajimiz 90. Taqsim 3 taqsim 9. Endi bunu hisoblaydigan bo'lsak 83'ten mahrajlarimiz bir xil 90 deb yozib qo'ylik. 83'ten 8 dersek 75. Minusdan 46'dan 4 dersek 42. Mahraj 1 taksim 3 ekan. Endi bu bilan bu qisqarib ketadi 30 qoladi bu yerda. 75'ten 42 ni ayiradigan bo'lsak 33 taksim 30. 3 ga qisqartiradigan bo'lsak 11 taksim 10. 11 donga bo'lsak 1 butun 1 degan natijaga erishamiz ekan. Ajoyib. Endi 34-chi savol hisoblashimiz kerak ekan buni. Teng. Xo'p, sal katta tartib olaylik. Teng. 16 ga 81 ni qo'shsak 97. Ko'paytirilgan uy mahraj bersak 97 taksim 36. Ko'paytirilgan 1 taksim 36. Taksim. Oddiy kasrga aylantirsak 4 taksim 9 plus bunu oddiy kasrga aylantirib 1 ga bo'ladigan bo'lsak 9 taksim 4. O'shani kvadrat. Ko'paytirilgan 0,4. Teng. Suratimiz 97 taksim 36 ning kvadrati bo'lyapti. Ko'paytiriladi, ko'paytiriladi. O mahrajımız, uy mahraj versek 4'te adam, bünge 9'te adam. 16, 16'ke 81, 97.
Maharajımız 36. O'shani kvadrat edeceğim. Ko'paytirilgan 0 bütün 4. İkalasi qisqarib ketgandan keyin bizda qolyapti 0 bütün 4 degan natija. Ajab. Keyingi 35-chi savol. Buni ham hisoblashimiz kerak ekan. Devam etmemiz için. Adi kəsirgə eləndirəmiz. 24 minus 2 taksim 90. Köpəytirilgən 44, 45 taksim 11. Plus. Doğru kəsirgə eləndirsək 9 taksim 4. Bölüdü köpəytirilgə eləndirib. Burada olu 5 taksim 9 deyib əsək bulalım. Məxrəç. 1 bütün 125. Bu 1 bütün 8'dan 1. Yəni 9 taksim 8 getirin. Plus'dan. Natur kəsir gəlantırıb. Dərəcəsi minus 1 gəlib kötələdiyən bəsək. Bu 3 taksım 8 gətim çıxan. Yəni xısablayımız suratını. 22 taksım 2 köpəytirilgən 1 taksım 11. Plus 5 taksım 4 qalibdi. Taksım 12 taksım 8 qalibdi. Bunlar qisqarib ketdi, 1 qoldi. 1 ga 5 taqsim 4 ni qo'ysak 9 taqsim 4. Maxrajimizni 4 ga qisqartiradigan bo'lsak 3 taqsim 2. Endi 9 taqsim 4 ni 3 taqsim 2 ga bo'ladigan bo'lsak qisqarib ketgandan keyin 3 taqsim 2 degan javob qoladi ekan. 1,5 bajim. 36-chisi hisoblang. Bunda ham xuddi shu holat. Kəsir şəkli yazı olamadı. 0 bütün 48. 48 taksım 100. 0 bütün 75. Bu 3 taksım 4 keteng. Plus. 52 taksım 100. Köpəytirilgən 3 taksım 4. Məxrəc. 0 bütün dəvrdə 3. 3 taksım 9 keteng. 0 bütün dəvrdə 6. 6 taksım 9 keteng. Bölüngən də köpəytirilgə eləndirədigən bəlsək. Sürətdə 1000. Məxrəcdə 12. 3 taksim 4'ni qavsdan tashqariga chiqarib yozsak suratdan bizda qoladi 48 taksim 100 bilan 52 taksim 100. Maxrajda yig'imisi 1. Ya'ni 1000 taksim 12 bo'ladi hozircha. Teng. Endi mana bu yerda bunga 1 ga teng bo'ladi hozircha. Bu bilan bu qisqarsa 3 qoladi. 3ni sepeshib kelsa 9. 9 taqsim 1000. 9 ni 1000 ga bo'lsak 0 butun 1000 dan 9 ga teng ekan. D javob. 37-chisi hisoblang. Ularni oddiy kasrga aylantiramiz. 15 taqsim 13. Ko'paytirilgan 43 minusdan 4 taqsim 90. Plus 2 köpəytirilə 2 bölüngən 1 bütün 9'dan 3 ekan. Taksim 3 taksim 8 plus 1 taksim 8. Minus 256'dan 16, 16'dan 4 çıkar. Şunu hesaplayımız. 15 taksim 13 köpəytirilən 39 taksim 90 plus 2 köpəytirilgən 3 taksim 4 desek bula. Taksim 20'si 1 taksim 2 keteng ekeləsindik. Ayrılgən 4. Şimdi qısqaradı bunlar. 6. Qısqaradı 3. Bizdə qalıbdı 1 taksim 2 plus 3 taksim 2. Taksim 1 taksim 2. Nəticəmiz 4. 4'dən 4'də ayrəmiz. Obşi nəticəmiz 0 keteng çıxadı ekeləsindik. Xo'p. 38-chisi hisoblang debdi yana. Bularni oddiy kasrga aylantiramiz. 0 butun davrda 2-miz, 2 taqsim 9. Ko'paytirilgan 0 butun 625-imiz.
625 taksim 1000. Ko'paytirilgan 9 taksim 2. Virus 1,8. Yani 1,8'imiz 9 taksim 5. Ko'paytirilgan 175 taksim 1000. Ko'paytirilgan 5 taksim 9. Demek biz fark ediyoruz bazı bölgede. Mahracımız 6 taksim 7, ko'paytirilgan 7 taksim 3. Minus 7 taksim 6, ko'paytirilgan 6 taksim 7. Hisoblaymiz teng. Bu bular qisqarib ketyapti. Bular ham qisqarib ketyapti. Suratda 625 ga 175 ni qo'shadigan bo'lsak, mahraj bir xil. 800 taqsim 1000. Mahrajimiz qisqaradi 2, ayrilgan 1, 1 bo'lyapti. Natija 8 taqsim 10. Javobimiz 0,8 ga teng ekan. Sa javob. 39-chi sonda teng. Kasr holatiga keltirib ishlaymiz. 2,75. 2 butun 4 dan 3 bo'lgandan keyin noto'g'ri kasrga aylantiradigan bo'lsak 11 taqsim 4 bo'lyapti. Ko'paytirilgan 36 taqsim 99. Minusdan yana o'sha 11 taqsim 4 qolsin tashqariga chiqarib olsak bo'ladigan shu narsani. Bo'linganda ko'paytiruvga aylantiradigan bo'lsak 8 taqsim 9. Ko'paytirilgan 2,7. Qo'shilgan, hozir bu yerda sizlarga aytaman. Qo'shilgan davomini yozib beraylik mana yerda. 1 butun mahrajimiz 90 90, suratimiz 83 dan ayiramiz 8 deb. Ko'paytirilgan 3,6. 36 taqsim 10 deylik. Endi hisob-kitob qilamiz. 11 taqsim 4 ni qolsdan tashqariga chiqarsak. Xo'p. Bu yerda umumiy mahraj 10 bittadan beraylik, undan ko'ra mahraj beravermaymiz bizdan. 10 bittadan beraylik. 36 dan 88. 88 dan 36 ni ayiradigan bo'lsak minus 52 taqsim 99. Ko'paytirilgan 27 taqsim 10. Plus bu biz 1 butun 90 dan 75 ko'paytirilgan 2 qisqartiraylik 18 taqsim 5 teng. Hisoblaymiz endi bu yerda. Qisqaradi 11 bilan 99, 9 qoladi. 9 bilan 27 qisqaradi. Necha 3 qoladi. Endi 4 bilan 52 qisqaradi. 13 qoladi. Suratimiz minus 39 bo'libdi, mahrajimiz 10. Plus. Bu yerda qisqartiradigan. Bu yerda 90 bilan 75 qisqaryapti 15 ga, 6 bilan 5 qolyapti. Noto'g'ri kasrga aylantiradigan bo'lsak 11 taqsim 6 ko'paytirilgan 18 taqsim 5 teng. Minusdan 39 taqsim 10 plus qisqarib ketadi 3 qoladi. Suratda 33, mahrajda 5. Umumiy mahraj 2 beradigan bo'lsak teng. 10 suratimiz minus 39 qo'shilgan 66 teng. 66 dan 39 ayiradigan bo'lsak 27 taqsim 10. 27 ni 10ga bo'lsak 2,7 ga teng bo'ladi ekan. Bajaramiz. 40-chi misol hisoblang. Oddiy kasrga aylantiramiz. Surat 56 minus 5 taqsim mahraj 90. Plus 8 taqsim 9. Mahraj 10. Mahraj 90, surat 56 dan 5 tersak 51, 51 ga 80 ni qo'shamiz. 100 necha bo'ladi? 31 taqsim 90 bo'ladi. 131 ni 90 ga bo'ladigan bo'lsak 1 butun hozir 1 butun 90 dan 41
Bu bir bütün neçe 4 davrda 5'ge teng bo'ladi ekan. Sajon. 41-chi sayende hisoblaymiz oddiy kasrga aylantirib. 43 ayrilgan 4 taqsim mahraj 90 plus 62 ayrilgan 6 taqsim mahraj 90 ko'paytirilgan 5 taqsim 2 ayrilgan sur'atni hisoblasak 5 taqsim 6 taqsim 58 minus 5 taqsim 90 ko'paytirilgan 53 taqsim 50 bo'ladi. Teng 41 taqsim 90 bo'ladi. 41 emas, 39 taqsim 90 bo'ladi hisoblasak. Plus 56 taqsim 90 ko'paytirilgan 5 taqsim 2. Minus 5 taqsim 6 ko'paytirilgan 90 taqsim 53 ko'paytirilgan 53 taqsim 50. Endi qisqartirib hisoblaymiz. 39 bilan 90 3'ga qisqartirsak 30 ve 13. 13 taksim 30. Plus. 5 bilen 90'ı kıskatırsak 18. Yani 56 bilen 2'ni kıskatırsak 28. 18 bilen 18'i 2'ye kıskatırsak mahrajda 9, surette 14. Minustan. 53'ler kette 0 bilen 0, 5 bilen 5 gitse 9 taksim 6 kalıyordu. Ya'ni 3 taqsim 2 qoladi deydi. Endi shuni hisoblashimiz kerak. Yana bir mahraj 95 ga to'g'ri keladi-ku. 3 tadan 10 tadan ham 45 tadan 39 plus 140 ayrilgan 135 taqsim 90. Xo'p, ikkalasi ayirmasi 5 39 ga 5 44. 44 taqsim 90. Bu 0,4 davrda 8 ga teng ekan. Ajoyib. 42-chisi. Buni butun qismini toping deyapti. Minus 3 ga qisqartiradigan bo'lsak 7 taqsim 2. Plus 2 butun 9 dan 2 teng. Xo'p, umumiy mahraj. Umumiy mahraj 18. Bunga 9 ta, bunga esa 2 ta. 2 butun mahrajimiz 18 surat minusdan 7 kere 9 63 qo'shilgan 4 bu endi nima bo'ladi 1 butun bo'ladi yo 1 butun emas xo'p aralash kasrga aylantirib 1 o'tadi 36 minusdan 63 plus 4 taqsim 18 teng 36 ga 4 qo'ysak 40 minusdan 23 taqsim 18 bu minus 1 butun 18 dan 5 buning butun qismi minus 2 bo'ladi. Ajoyib. Endi mana shuni cheksiz davriy o'nlik asr ko'rinishida yozishimiz kerak ekan. 3 butun 495 dan 127. Suratni mahrajda 2 ga ko'paytirsak 990 suratni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak 254. Demak bu 3 butun 2 davrda 2 necha desak bo'ladi? 56. 56. Bu javob chiqadi ekan. Xo'p, 4-chisi endi hisoblang deyapti. 44-chisi. Xo'p, bu bilan bu qisqarib ketadi. 7 qoladi bu yerda. 3 taqsim teng 3 taqsim 7 plus 11 ga qisqartirsak 2 taqsim 7. Ko'paytirilgan 24,5. Buni kasr shaklida yozadigan bo'lsak 49 taqsim 2. Minusdan 2 taqsim 3 ko'paytirilgan 3 taqsim 9. Ya'ni 9 taqsim 3 taqsim teng. Natijamiz 5 taqsim 7 ko'paytirilgan 49 taqsim 2 ayrilgan necha bo'libdi? 2 bo'lib qolyapti. 7. 7 kere 5 35.
35 ayrılgan 4 taksim 2. 31 taksim 2. 31 dikkat edersek 15 bütün 5 keten çıkardı egen. Siz cevap. 45. soru. 13 taksim 225 ne? Çeksiz davrayı 12 asır şekilde yazın. 13 taksim 225. Suratiyen mahrajdan türkü köpaytıramız. Surat 52 mahrajımız 900. 52'ni 900'ye bölsek 0 bütün 0 5 davrda 7'ye teng bo'ladi ekan. Şimdi. Demek 0 bütün 0 5 davrda 7. Ne? İyi cevap. 4'üncüsü. Bunlar ama aslında davri adı iki asırı gelendiremiz. 0 bütün davrda 4. 4 taksım 9. Plus. 41 taksım 99. Şimdi 44 taksım 99 diye bitirdik. Kengisi. 42 taksım 99. Bundan kengisi 43 taksım 99. Mahalaş 0 bütün davrda 5. 0 bütün 55 de olsak 55 taksım 99. 51 taksım 99. 52 taksım 99. Plus 53 taksım 99. Teng. Mahrajda hammasi 99. Suratlarni qo'shamiz. Suratlarni qo'shganimizda 170 bo'lyapti. 99 da qisqarib ketdi. Endi mahrajini qo'shganimizda 200 11 bo'lyapti, 211 bo'lyapti. Demak 170 taqsim 211 ekan javob. Ajoyib. 47-si. Bunda ham xuddi shunday. Mahrajdagi 99larda qisqartirib borsak 40, 41, 42, 43 yig'indisi. 40, 41, 42, 43 yig'indisi 166 bo'ladi. Mahrajdagi 50, 51, 52, 53larda yig'indisi 206 bo'ladi. Endi bularni qisqartiradigan bo'lsak 83 taqsim 103 ga teng ekan. Va javob. 48-chi savol. Oddiy kasrga aylantirib hisoblaymiz. 2 taqsim 9 plus 3 butun mahraj 90 surat 61 dan ayiramiz 6. Kasrning mahraji 1 butun mahraj 900 surat 916 dan ayiramiz 91 ni. Minus 1 butun 6 dan 5. Hisoblaymiz. 2 taqsim 9 qo'shilgan 3 bütün 90'dan 55 taksim. O bu 1 bütün 900'den. Bütün kısımları 0 gelen kettir deyelik. Bütünden bütün dersek. Mahrajda 900. Surette 916'dan 91'de yer edigen bulsak. 825 bol yaptı. Ayrılgan 5 taksim 6. Değil. Bunu hesaplayayım yani. Uyum mahraj verelik burada da 10 tadan deyip 20 plus 3'ke 90'da köpaytırsak 270 270'ke 55 tıkırsak 325 mahrajımız 90 taksim bugün uyum mahraj verelik bulsak 150 de verelik şunda 825 ayrılgan 750 taksim 900. Bu bilan bu qisqarib ketadi 10 qolyapti. Demek 20 ga 325 qo'shsak 345 ko'paytirilgan 10 mana bu suratga chiqib ketdi. Mahraj 825 dan 750 ta ayiradigan bo'lsak 75 teng. Xo'p, endi 345 bilan 75 ni hisoblashimiz kerak ekan. 5 ga qisqartiramiz. 15 bu yerda 2 qolaydi. Endi 345 bilan 15 ni qisqartiradigan bo'lsak 23. 23 ga 2 ni ko'paytirsak 46. Natijamiz 46 ga teng ekan. 49-chi misol. 0,2 davrida 18 ni oddiy kasr shaklida yozing. 0,2 davrida 18. Oddiy kasr. Mahraj 990, surat 218 dan ayiramiz 2 ni.
216 taksim 990. Şimdi bunu ne yapmamız gerek? Kıskartışımız gerek. 9 gibi bölsek. 9 gibi bölünen. 216'ını 9 gibi bölgen bölsek. 2 24. Mahraç. 990'da 9 gibi bölsek. 110. Şimdi 2'ye bölgen bölsek. Suret 12. Mahraç 55. Netice 12 taksim 55 getirecek. Ne cevap? Şu bilen. Davriy kasrga oid misollarimizni yechimlarini to'liq ko'rib chiqdik. Kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va like tugmasini bosishni unutmangizlar. Barchangizga rahmat.